O'tgan darsimizda biz arifmetik amallar haqida gaplashib o'tgan edik. Bu darsimizda esa solishtirish operatorlari mavzusida qisqacha tanishib chiqqan bo'lamiz. Demak, solishtirish operatorlari bu nima? Solishtirish operatorlari bu bizga faqatgina true yoki false natijasini qaytaruvchi amal hisoblanadi. Keling, yana matematikaga qaytamiz. Matematikada biz bilamizki, katta, kichik, tenglik belgilari mavjud. Aynan shu katta, kichik belgilari bizda solishtirish operatorlari deyiladi. Solishtirish belgilari haqida qisqacha tanishib chiqqan bo'lamiz. Demak, birinchi belgimiz bizda katta belgisi. Kichik belgisi bu har matematikada bilasizki, bir son ikkinchi sondan katta yoki kichik bo'lsa degan ma'nolarni beradi. Uchinchisi bizda tenglik belgisi. Ya'ni tenglik belgisi bizda ikkita tenglik belgisi bilan yoziladi. Ya'ni ikkita son bir-biriga teng bo'lsa, tenglik belgisi ikkita tenglik belgisi bilan yoziladi. Bitta tenglik belgisi qaraydigan bo'lsak, bizda bu o'zlashtirish belgisi bo'lib hisoblanib qoladi. Shuning uchun biz ikkita tenglik belgisi bilan ishlatamiz. Keyingisi bizda teng emas. İkide tenglik bizda ikkita son bir-biriga teng bo'lsa, undo va tenglik belgisi bu ikkita son bir-biriga teng emasligini bildiradi. Katta emas. Kichik emas. Va uchta tenglik belgisi bu bizda ikkita son bir-biriga aynan teng ekanini bildiradi. Aynan teng deganda biz nima nazarda tutamizki, misol uchun 2'de 7 qiymat bizda mavjud. Biri integer holatda, ikkinchisi string holatda. Bu 3'te tenglik belgisi aynan teng degan ma'nosi ham shundaki, birinchidan 2'te son bir-biriga teng bo'lishi kerak va ularni o'zgaruvchi turlari ham bir-biriga teng bo'lishi kerak hisoblanadi. Qisqacha belgilar shu. Endi keling bir ikkita misollar bilan yana ham oydinlashtirib olamiz. A o'zgaruvchi e'lon qilamiz va bunga qiymat beramiz. 7 misol uchun B o'zgaruvchi beramiz. Bir misol uchun 12 va S o'zgaruvchi bizda 10 bersak va pastda shu ishoralarni ishlatib ularni amal bajarib ko'rgan bo'lamiz. Misol uchun A o'zgaruvchimiz kattami va o'zgaruvchimizdan. Bu yerda bizga nima natija qaytaradi? Bu yerda bizga A o'zgaruvchimiz 7, B o'zgaruvchimiz esa 12. 7 12dan kattami. Demak, bu yerda bizga false natijasini qaytaradi. Ya'ni bu shart qanoatlantirmadi. Agar shuni kichik belgisini qo'ysak, bu shart bizni qanoatlantiradi, ya'ni true qiymatini qaytaradi. Tenglik belgisini qo'ysak ham bu yerda false natijasini qaytaradi. Teng emas belgisini qo'ysak, bu yerda bizga true natijasini qaytaradi. Va bizda yana ikkita ishoramiz bor. Bular yoki
va belgilari. Bular nima? Ikkita amalni bir-biriga ulovchi, ya'ni ikkita amaldan bitta amal yasash uchun ishlatiladi. Ko'rib chiqamiz. A o'zgaruvchi B o'zgaruvchiga teng emasmi? Va bu yerda yoki belgisi bor. Yoki C o'zgaruvchimiz kattami? A o'zgaruvchimizdan. Bu yerdan bizga nima qiymat natija qaytadi? Yoki belgisi shunday vazifani bajaradiki, va u yoki bu qiymat bizga true natijasini qaytarsa, demak bu misoldan bizga true natijasini qaytaradi. Demak, ko'rib chiqamiz. Birinchi shartimiz qanoatlantirdi. Demak, bu misoldan bizga true natijasi qaytadi. Chunki u yoki bu misolimizdan true qaytsa, bu misol true qaytdi degani. Ikkinchisi ham tekshirib ko'ramiz. S o'zgaruvchimiz ha o'zgaruvchimizdan kattami. Demak, har ikkala tarafdan ham true qaytadi. Bu yerda B o'zgaruvchimizdan bersak ham bu misolimizdan bizga false natijasini qaytargani bilan, lekin umumiy misolimizdan bizga true natijasini qaytaradi. Lekin o'rtada va belgisini qo'ysak, bu degani har ikkala tomondan ham true natijasini qaytarishi kerak degani. Birinchi misolimizdan bizda true natijasini qaytardi va ikkinchi misolimiz false natijasini qaytardi. Demak, bu shart bizga umuman qanoatlantirmaydi. Uchta tenglik belgisini ham bitta ko'rib chiqqan bo'lamiz va shu bilan darsimizga nihoya yasaymiz. D o'zgaruvchi beramiz va unga ham 7 qiymatini beramiz. Faqat string qiymatda. O'zgaruvchi to'g'ri stringda bo'ladi. Demak, A o'zgaruvchimiz tengmi D o'zgaruvchimizga? Bu yerda bizga true natijasini qaytaradi. Chunki A o'zgaruvchimizda ham B D o'zgaruvchimizda ham bizda 7 qiymati turibdi. Ana endi yana bitta tenglik belgisini qo'ysak, bu aynan shu tengmi degan ma'nosini beradiki, bu yerdan bizga false natijasini qaytaradi. Chunki A qiymatimizdagi 7 bizda integer holatda turibdi. D o'zgaruvchimizdagi 7 esa string holatda turibdi. Demak, bunda tushungan bo'ldikki, har ikkala o'zgaruvchimizdagi qiymat ham o'zgaruvchi turi ham bir xil bo'lishi kerak va qiymat ham bir xil bo'lishi kerak bo'ladi. Solishtirish operatorlari haqida qisqacha tanishib chiqqan bo'ldik va biz keyingi darsimizda shart operatorlari haqida gaplashib o'tamiz. Bu mavzuimiz shu shart operatorlarimizga qisman bir kirish hisoblanadi. Demak, keyingi darslarimizda ko'rishguncha.